Bizning hamma gapimizni zinada eshitib turgan ekan. Meni yoqtirib qoladi degan narsa bo'lgan. Men bu voqeani hech qachon hech qayerda aytib bermaganman. Endi o'qishni bitirganimdan keyin srazu ishga joylashishga qaror qilganman, чтобы qo'lim chiqib ketmasligi uchun. Ustozimdan so'raganman, qaysi salonni maslahat berasiz deb. Menga bitta salonni aytganlar, juda ham mashhur. Sizdan oldin bitirib ketgan o'quvchimga ham o'sha yerda aytgan edim, u qiz bordimi, bormadim, xabarim yo'q. Sizdan borib ko'ring deganlar. Borganman, borsam u qiz ham o'sha yerda bo'lgan. Keyin administrator bilan gaplashganman, sizdan oldin bular kelganlar, lekin hali ish boshlamadik, chunki remont ketayotgan edi. Sizlarning xonanglar hali tayyor emas. Xohlasangiz, ikkalanglar qilib ko'rsatasizlar ishinglarni, direktorimizga kimni ishi yoqsa, keyin o'shani olib qolamiz degan. Keyin bo'ldi deganman. Administrator ko'rib aytayotdilarki, juda ham tabiiy qilgansiz. Bizning direktor qalin, quyuqroq, shunaqa объемный kiprikda yuradi. Iloji bo'lsa qo'shing. No kechki payt ishingizni ko'rsatasiz degan. Men endi kunduzi qilganman. Keyin o'sha o'rtog'im uyiga borib, svet yo'q, lampa yo'q, hech narsa yo'q, amallab oralariga yana tiqib chiqqanman, kipriklar qo'shib chiqqanman. Menga o'sha yoqmagan, bekor qo'shdim deganman. No mayli, chiqsa men bilan gaplashsa, meni yoqtirib qoladi degan narsa bo'lgan. Shu bilan kechki payt borganman, gaplashganmiz. Direktor aytibdilar, to'g'ri ishingizda kamchiliklar bor, no endi ish boshlayapsiz, yaqinda bitirdingiz, buni to'g'rilasa bo'ladi. No, sizgacha ham kelgan master bu yerdagi qizlar bilan, administrator qizlar bilan o'sha o'rtoq bo'lib ketgan. Ular u qizni olib qolishimni tavsiya qilishyapti. Menga siz juda ham yoqdingiz, no men hozir sizni olib qolsam, siz ular bilan chiqisha olmasligingiz yoki ular sizni qanaqadir qabul qilmasligi mumkin. Ishlolmaysiz deganlar. Yo'q, bo'ldi, tushundim, xo'p deganman. O'sha administrator xohlayotgan qizni xarakteri ularga yoqmagan. Biz gaplashib o'tirimiz. Bizning hamma gapimizni zinada eshitib turgan ekan.